Qarang, o'tirgan kichkina ko'ndapmanmi? Mana dikatchi. Yaxshi. Ha, Taslim tog'a, nima bo'ldi? Mana kiyimni siz berdingizmi? Men berdim. Nima bunaqa kiyim berdingiz menga? Nima bo'libdi, yoqmadimi? Aka, yirtiqmi aka, nima bo'libdi aka? Yo'q, aka, unday emas. Просто kiygandan keyin kechqurun do'stlarim meni topolmay qolyapti. Shunaqa ham zo'r kiyim berasizmi, nomeradan aka? Oyoq kiyimlarni qarang, aka. Akalar, mana kiyib turgan kiyimdan ko'rishlari mumkin, akalar. 69 mingdan mana bu ko'rishlari mumkin. Qirqira mana kelaverasizlar, akalar. Mana bu yoqalisi kerak bo'lsa 89 mingdan. Qaranglar, qanaqa chiroyli. Men chiroylimi, mana shu chiroylimi? Baho beringlar. Akalar, mana bu sportkalar ko'rishlari mumkin. Sevgidan kelgan chiya bo'rilar uchun zo'r yangiligim bor, akalar. 50% chegirma ketyapti. Mana buni qaranglar, mana buni qaranglar. Onasilarni emsi. Kiysang arziydi, kiyib qolish kerak, akalar. Sas ko'rpalarni turib Sliver magaziniga kelaverasizlar. Давай. Do'stim, do'stim, to'qatyapsizmi? Ko'tingizdan sovug'itib ketyaptimi? Mana bunaqa kurtkalarni ko'rishlari mumkin. Tir-tir.